O'sha odamlarning oldida nabirangiz qatori qizni olishga uyalmadingiz-ku. Xo'p. Ertaga qizim bilan borib oldirib kelasizlar. Tushundingmi? Keyin men bir umr farzand ko'ra olmasligim mumkin axir. Bolani senga nima keragi bor? Axir hamma ham o'zidan keyin zurriyot qoldirishni xohlaydi. Farzandlarim meros bo'linishidan qo'rqishyapti. Axir hammalari o'ziga to'q odamlar-ku, buncha boylikka to'yishmasa. Ey! Bolalarim haqida o'ylabroq og'zingga qarab gapirgin, xo'pmi? Menga sizni merosingiz kerak emas. Faqat mana shu bolam tug'ilsin yo'q demang. Hozir kerak bo'lmasa ham keyinchalik meros dardida yurasan sen ham. Xohlasangiz tilxat yozib beraman. Faqat yo'q demang. Bolani oldirasan. Tamom vassalom. Boshqa bu mavzuga qaytmaymiz. Tushundingmi? Oldimga tush. Hozirroq borib bolani oldiramiz. Tushundingmi? Oldirmayman. Nima? Har doim homilador bo'lsam, bolani oldirurasizmi shunaqa qilib? Bugunoq borib, bu boladan qutulib, qayta bola bo'lmaydigan qilib kelamiz. Bugunoq bu boladan qutulasan. Tushundingmi? Qani yur oldimga tush. Nima? Nimalar deyapsiz? Men bir umr farzandsiz o'tamanmi? Bunga chidolmayman. Oldirmayman bolani. Chidaysan. Tushundingmi? Chidaysan. Agar shu xonadonda tinch yashamoqchi bo'lsang, boladan voz kechasan. O'zing mana shu hayotni xohlading. Seni hech kim majbur qilgan joyi yo'q. Men bu uydan ketaman. Ammo bolamdan hech qachon voz kechmayman. Ket. Yo'qol. Bolani ro'kach qilib, dadamdan pul o'ndirishni xayolingga ham keltirma. Tushundingmi? Sen nimalarni valdirayapsan? Ha? Men senga bolani oldir deganmidim? Ha? Oldir deganmidim? Nimaga og'intirayapsan? Ha? Qani oldimga tushchi. Hech qachon bolamni oldirmayman, tushundingizmi? Bo'ldi, ketsin ada. Oldirmasa oldirmasin. Bugunoq ketadi bu uydan ada. Hech qachon baribir bolani oldirmas ekan. Yo, oldiradi. Oldimga tush. Qo'ling ber. Bunda. Ada. Ye, oldiradi. Ada. Oldiradi. Ada. Tayyor, men o'zim hozir borib. Ada. Oldirib kelaman bolani. Oldirasan dedim, oldirasan. Voy ada. Voy. Ada. Hey! Bor tez yordam chaqir.